Avvalambor e'tiborni o'zingizga qaratish va qalbingizda, yuragingizda beminnat muhabbat energiyasini rivojlantirib, o'stirib, tasavvuriy turmush o'rtog'ingizga yuborishingizni maslahat beraman. Lekin o'zingiz rashq qilayotganingizni ko'rsatmasdan bu texnikani bajarishingizni maslahat beraman. Agarda siz jahlingiz chiqyaptimi, demak siz rashq qilyapsiz. Agarda siz rashq qilyapsizmi, demak sizda qo'rquv bor. Agarda sizda qo'rquv bormi, demak sizda o'zingizga bo'lgan baho qayerdadir pastlab ketyapti. Baho tushib ketyapti. Yolg'izlik hissi bor. Shuning uchun bu yerda maslahatim bizning ilohiy ayol treningimizga keling. O'qing, o'z ustingizdan g'alaba qozoning, ichki negativ buzg'unchi dasturlaringizni yeching. Shunda turmush o'rtog'ingiz o'z-o'zidan o'zgarishni boshlaydi. Ya'ni siz o'zgarib, siz o'zingizni qo'rquvlaringizni yechib, o'zingizni dasturlaringizni yechganingizdan so'ng, o'zingizga bo'lgan bahoingiz ortgandan so'ng, turmush o'rtoq sizni his qiladi, energetik sizdagi o'zgarishlarni his qiladi. Ana shundan keyin turmush o'rtog'ingiz ham o'z tomonidan o'zgaradi. Shu sababdan ayollarga meni maslahatim, avvalambor e'tiborni o'ziga qaratib, o'z ustidan ishlasin. O'z ustidan ishlab, ulg'aygan sari atrofdagi dunyo, ro'yo o'zgarishni boshlaydi.